Yangi marka so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar 3-chi qismga boshladik. Qayerda turibmiz? 708ni ko'ryapti. Shuni atrofida kelishib olamiz. Buni bo'lib berish varianti ham bormi? Variantga ham kelishiladi. 1 yilgacha Toyota avtomashinamiz, ya'ni Yeshka avtomashinasi ko'ringlarchi. Arzon Inomarka bozoriga kirdik. Bog'lasa birin-ketin hamma ma'lumotini beramiz. Yarim pul bersa, qolganini 1 yil muddatgacha beraverasizmi? Xudolasa telefon qilinglar. 3-2 kabion motorda balonlarimiz sakadiskalik ideal holatda. 2 ma do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Audi Artor avtomashinasi. Buni bo'lib berish varianti yo'ligacha. Bo'ladi variantiga. Va Audi TT avtomashinamiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon aziz do'stlar. Inomarka so'ragan obunachilarimiz uchun arzon Inomarka narxlariga kelib, bonusni ko'rsatishga harakat qilganmiz do'stlar. Video yoqsa albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Roppa-rosa 3-ta videoga oldik. Devo so'raganlar uchun Devo, Inomarka so'raganlar uchun Inomarka. Aralash qilib hammasini ko'rsatishga harakat qilganmiz. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar do'stlar. Videomizni boshladik. Marka so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar 3-chi qismga boshladik. Ko'ringlarchi, Nissan avtomashinasi. Xo'p, necha diz aka buni? 2008. Mana do'stlar, 1.6 mi bu? Ha, 2.5 avion motorli. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Ushbu avtomashinamizda konditsioner, ABS sistemamiz bor. Xo'p, desak, old orqasini bitta ko'rsak, egalaridan aka. Egalaridan. Mana ichki holatlari avtomat korobka. Materiallarimiz ideal holatda bo'lganini ham chiroyli qilib beribdi. Airbaglarimiz, Audi sistemalar. Xo'p, deganda mana polnisti ko'rinishi. Mana maloshli svetda qilib injiq qilib beribdi. Sensorning o'sha sezish funksiyalarimiz, telefonga javob qaytarish va boshqa funksiyalar. Tak. Kraskasi qanaqa aka buni? Radnoy, xo'p bo'ladi. Orqasini ham bitta ochaylik. 2.5 motorimiz. Mana. Zavodskoy shumka. Zapaskadan kratkulich turibdi. Aka, kraskasi zavodskoy, petnorex tubkasi yo'q. Narxini qancha so'ralyapti? 9.5. Jindek yo'li bordir. Kelishlar. Boshqa mashinaga barchaga imkoniyati? Yo'q. Bo'lib berish variantiga? Yo'q. Qanchani ko'rdi sir bo'lmasa aka? 8.5 ni ko'ribdi do'stlar, jinni qo'shilsa ketaveradi. Boshqa mashinaga bartirgan imkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga kelishlar ekan do'stlar. Biror oyga ajdaniya qilib berish imkoniyati bormi pulimizni yig'ishtirguncha? Telefon qilinglar do'stlar, kelishib olishimiz mumkin deyshyapti. Egalaridan dokumentda muammosi yo'q. Afarmeni, grendaveriniz beriladi. Ha, faqat afarmeni qilinadi. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersan akajon. Sog bo'lasizlar. Ha do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Yeshka avtomashinasi. Ko'ringlarchi, holat ideal holatda. Ushbu avtomashinamiz egalaridan. Xo'p, deganda yurgani qancha, nechinchi yil aka? 2001. Yurgani qancha? Hozir ko'ram. 150 mingcha kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. 2.5 avionmi bu? Ha? Ha, 2 tur avionlidan. Ha do'stlar, ichki holatlari, bonusli ko'rinishlari, avtomat korobkamiz, airbaglarimiz, navigatsiya sistemalari ham xudo xolasa bor ekan. Voy, Inomarka baribir, Inomarka. Hozir ko'rsatamiz old orqasini, bagajniklarning orqasini ochish funksiyasi ochildi. Tak, kraskasi toza aka buni. Petnolar bor, xo'p bo'ladi. Mana orqalarimiz, zapaskasi o'rnida. Rasxoti yo'q zapchasdan. Zapchasdan muammosi yo'q, ha? Ajeni bo'lish kerak old orqa. Hozir. Qani endi. Aka, mashinga yordamlashib yuboring. Ochgani? Bitta qo'lda jinday qiyin bo'ladi. Ha, bo'ldi. Xo'p, motor rasxotimiz yo'q. Benzinli motor. Benzin. Xo'p, ABS sistemamiz, rullarimiz elektronika. Rul elektronika, motorda rasxot yo'q, zapchasida muammo yo'q, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Qaysi detallarda bo'ldi, yopib yuborasiz aka, kraskasi.
Orka işi de iki tekir ile de. Aman bir tekir ile de bırakın. Eken arkını kança soru yapsız bunu? 8 yarım min kambi var. 7 yarım da atrafı da bitkiz var alamız mı? Kançanı körü yaptı sır bu masa? Pazarda oturup biz. 708'li körü yaptı. Şunu atrafı da geliş bulamız mı? Cinde kosta biti uğrarken bunu böyle beriş variant yollayan var mı? Var. Variant kem gelişli uğradı. Bir yıl geçen müddetke imkaniyatı var mı? Gelişli uğradı. 5000 insan ege adam koganını oy mavige gelişli uğrarken başka maşinage cevolarge gelişli uğradı mı? Barterge imkaniyatı varken bunga bank vermedi o zaman nasıl savdoge gelişli uğrarken dostlar egelerden dokumento mamması yok. Bozorlarını versenke sağ olasılar. Yeşka avtomaşinası körülerçi Arzon inamarka bozoriga kirdik. Ve olası brinketin hama malumatını veriyoruz. Tenerofka kılınca Tenerofka'ya ruhsat maması var. 2003 yılda işler çıkarılgan 200 bin kilometre yürügen. Bana parfürinimi koca salonlarımız. Bugün de aynı kütergişlerimiz. Orkasını açalımız dostlar. Orkası açıldı. Avtomat karopka bana pultları geçe. Turuptu dostlar. Doğalasın bana bonustik görünüşleri. Bana. Oy ey. Zgen nasılsın? Aerobaklarımız. Aki orka olduğunu bir tek oramız ha. Açı versene, bir tek oramız. Bana. Giren devreniz safar meyne bol orada. Ha, giren devreniz belli orarken dostlar bana bu tovanlar görünüşleri. Bonustik. Hop, oldularını görsek. Hazır. Bitti kolda manya kıyın dostlar. Bitti kolda kıyın da. Şanki. Ana. Ana. Bu yan kutu bunu aldığın gibi maşine okşap. Motoru bir hıl. Bizini motor. İki tor abiyon motorda. ABS sistemimiz var. Rullarımız elektronik. Zapçasından mamma yok. Hayki. Zapçasından mamma yok. Kraskası? Atbatı da var. Canı kıynalmayan sarı... Suyiler büt büt oldu. Büt büt oldu. Böyle de narkını kaç soru yapsak ya? 15 yarım. 15 yarım kamı var. Eke 12'nin etrafı da bitip oldu mı? Ay yok ya 15 değil. Kör yanı kaç böyle yaptı? 15 takar yani. Bolişi 15 bin. Tenerofke ruhsat naması var. Hami yok. İdeal halette. Başka maşınaki bertergin köneti? Var. Var. Böyle bir iş var yani ki? Kelişemiz. Kelişler. Yarım pul verirse koyarını bir yıl müddet geçe beri uğraşsın mı? Kelişemiz. Doğalısı. Telefon kloruyla dostlar keliş polamız variantge değil yaptı. Nasıl savdoge? Başka maşinage barterge devolarge? Boyun arzıyla barterge. Hı hı. Boldu. Bozolla indi versen ki can. Sağ olasılar. Vattaki avtomaşinamız yani Yeşka avtomaşinası körülerçik. Holat ideal holatta. Brinketin malumatını verişge hareket kılamız. Uçuk kabiyon motorda. Balonlarım sakaciskelik ideal holatta 2002 yılda işler çıkarılgan ABS sistemimiz. Bu avtomaşinamızda rullarımız elektronik. Hop hazır egesi içkerde. Toluk malumatını yana bilişke hareket kılanmaz. Tak 17'lik düğüm deken diskelerimiz. Bu oldu orka tortegondan mı? Oldu tortadı. Ha, fakat orka tortadı. Avtomat karopka, kojini salon, yürgana 287 bin kilometre yürgen. Hop, orkasını bir toç olamız. Kraskası tozda, petnur rektopkası yok. Hı, doldu. Orkasını bir tek körü olsak, hazır dostlar bana. Oy, kojini bu gendeyen, parferini koja. Ana, orkasını açtı. Bir tek körü olsak, ana orkadan körün işleri. 320, yeşke. Sensörün ilaççılarımız, şu bu hafta maşinede. Bana, oba, zapaske olsak, boldu da olası. Akadan hozi narxlarini bilamiz. Kraskasi tozda ekan. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 12 ming kami bor. Aka, narxsanasak 10 da atrofida bitib qoladimi? 11 atrofida. 11 da atrofida kelishiladi. Qanchani ko'ryapti sir bo'lmasa aka buni? Qanchani ko'ryapti bozorda? 10 yarim. 10 yarimdan 13 gacha. Ha, 13 gacha ko'ryapti. Xo'p bo'ladi. Başka maşinaki barterge gelişemiz mi? Gelişli olarak devolar gelin. Farkı yok. Böyle beriş variant yolu geçe. Fakat nakke. Cinde ipinde yetmek olsa pulumuzu yığıştır günçür. Ajdene gün köneyeti var mı? Uzak müddette bir oraya geçe. Gelişli olarak da. Egelerden dokumento mamması yok. Giren demiriniz. Afarmeni. Bol olarak da. Hop bol olarak. Bozorla indi versin Akecan. Sağ olasılar. Çi. İnamarka avtomaşina. Hozir ko'ramiz, to'liq ma'lumotlarni bilishga harakat qilamiz. Egalaridan do'stlar, o'sha boshliqlar minib yuragan diplomatni mashinamiz. Tak, degani, o.
Kema ki bu içi. Bana kojinli salon bu gendim. Bana içki kolatları avtomat karopka. Motoru ne çabiyom haka bunu? 5. 5. 100'ü 17 motor. 8 silindirlik. Hop yürgeni kaç adıyız haka bunu? 252 bin kilometre yürgen uç bu hafta maşinamız arkasını aldığını bir de açıp etsek hep tükörü olamız. Tek diken de bu arkasını açsak yani bir de kolda kıyın numarını kursatmayın ki onu barışa değişkeni de bir de kolda kıyın aldık. Kraskası toza mı ki bunu? Radnoy petno rektopke çizilgen joyları yok ha? Hop boladı bana dostlar dolayısı egelerden. Ana. O zor o. Bu 2002 deyişte adaşmasam 5 5 abiyon motorda. Mana ponnistik ko'rinishlari to'liq ma'lumotini yana bilishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'p, ABS tizimi o'sha paytda ham o'rnatilgan ekan. 2002 nimada? 83 yil. Ha, 83 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Mejgar pult. Mejgar pultlari. Mejgar pultlari bor. Aka, buning narxini qancha so'rayapsiz? 12 ming kami bor xudo xolasa. Kelishiladi. Unda atrofida dangala bo'lgan bo'lsa berib yuboradimi? 11 larda atrofida. Qanchani ko'rdi? Bozorda ko'rgandir buni. Ko'rishda. Qancha? Sir bo'lmasa o'sha yopishayotgani. Yopishayotgani 115 bo'ldi. 115 million berishdi. Ha, 115 million berishdi. 11 ming ko'kiga so'radi. 11 ming ko'kiga dollarga savdo qilinar ekan-da. Xo'p, boshqa mashinaga barterga ham kelishiladimi aka? Yo'q. Faqat naftga jin depinde yetmay qolsa ajdanaga imkoniyati bor gapirishamiz. Kelishiladi. Devolarga ham barterga kelishaveramizmi aka? Faqat naft pulga kelishlar ekan do'stlar. Egalaridan bozorlarni bersan akajon, sog' bo'lasizlar. Inomarka so'ragan obunachilarimiz uchun mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Audi Autor avtomashinasi, 4 diskalar taqilgan, ideal holatda 19 dyumlik. Hozir to'liq ma'lumotlarni bilishga harakat qilamiz. Tonirovkalar urilgan ushbu avtomashinamizga egalaridan do'stlar, mana materialli sidinalarimiz. Xo'p, avtomat korobka sport rejim 2 atmosferli. Xo'p, oldi orqasini ochib berasiz aka. Necha dizelini? 2006. 179 ming kilometr yurgan. Xo'p bo'ladi. Oldi orqasini bitta ochib olamiz aka. Mana do'stlar, ponnistik ko'rinishlari, mana bu tomondan ko'rinishlari. Hozir akalarimiz ochib berishadi. Ana. Oo, inomarka baribir inomarkada do'stlar. ABS tizimimiz, holati ideal holatda akkumulyatorlarimiz, mana. Yaxshi akkumulyatorlar. Konditsionerlar bor. Xo'p, ana. Yor rasxotimiz yo'q, zapchastda muammo yo'qmi aka? Muammo yo'q. Behijolat. Ana. Voy, sensorli datchiklarimiz. Mana. Orqalarini ko'rsatib olsam, mana do'stlar. Zapaskamiz o'rnida. Oba. Hozir akamizdan to'liq ma'lumotini bilsak. Kraskasi tozami aka buni? Kraska bitta kapotda bor, bo'ldi. Ichiga o'tmagan, behijolat, xudo xolasa. Xo'p, mana tepa qismlari. Buni narxini qancha so'rayapsiz aka? 11 ming deymiz, o'k. 11 ming kami bor. Naqd sanasak, qancha atrofida kelishib qolamiz? Realni jazmanlar uchun. Realni bo'lsa kelishamiz aka buni. Xo'p. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Bo'ladi. Bor. Buni qanchani ko'ryapti bozorda bugungi kunda? Har xil bo'ladi-da. Sir bo'lmasa o'shanga qarab turib telefon qilamiz-da, agar yopishtiribroq aytilsa, o'shanga qarab real insonlar ham telefon qilishni boshlaydi, xudo xolasa. 10 dan tortib 9.5 gacha qilishdi. 10 dan tortib 9.5 gacha qipti do'stlar. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Nexia berishdi, Nexia 3. Kelishlaveradimi? Avtomat korobka. Aha, Nexia'ga ham kelishdi. Berishdi, alishtirmadik. Mashinasiga qarab turib, mashinasiga qarab kelishaveramiz. Kelishlaveradi. Buni bo'lib berish varianti yo'ligacha. Bo'ladi varianti. Variantga ham imkoniyati bor, muddatini kelishlaverar ekan do'stlar, xudo xolasa, variantga so'raganlarchi variantga, nasiya savdoga, boshqa mashinaga ham kelishib olishimiz mumkin, sostayanasiga qarab deyilyapti. Bo'ldi. Bozorlayni bersak ajon, sog' bo'lasizlar. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz ko'ringlarchi, inomarka avtomashinasi, Audi TT avtomashinamiz. Xo'p, sportivni rejimda 2 yil. Xo'p, hozir to'liq ma'lumotini beramiz. Mativ svetda bo'lganda ham to'ta balimiz yaxshi holatda. Ichkarlari vabshe shikarli. Xo'p. Yurgani qancha, nechinchi yil aka? 245 ming.
245.000 kilometre yürüyen motorda asfalt yok mu? Yok. Yok. Koca atriye, koca aralaş materyal sizinle alımız. Ayrı baklar. Yon tomonları da. Şu hafta makinamızda mekanika korobka mana. Polnisti ko'rinishlari dostlar. Xo'p, desak, orqa oldini bitta ko'ramiz. Orqasi bu yerdan ochilar ekan. Mana orqasini ochdik. Oldini ham ochib berasiz aka. Buni ikki obyom dedingizmi? Atmosferniymi? Ha? Yo'q. Xo'p bo'ladi. Ikki obyom 6 silindrligi. Ha, qator bosish kerak ekan. Biz tort tortib borishimiz kerak ekan. Bildi? Qancha ekan bu? 13.000 kami bor. Mana orqalari. Bonus ko'rinishlari do'stlar. Egalaridan gnadiya versiya beraverasizmi? Beriladi. Kelishiladi, gaplashiladi. Bitta ovozini eshitaylik aka. Ishqvozchilik uchun. Ana, hozir yoqib berishadi. Ko'ramiz bu yerlarga qo'shimcha spoilerlar o'rnatilgan ekan. Tak, endi oldini ko'ramiz. Bo'ldi aka. Bo'ldi. Mana. Aka oldini ochaylik, ko'raylik. Bo'ldi, shu bilan ish bitadi, xolasi. Ana. Mana do'stlar. Onata polnisti. Tak. Turbo kompressor ekan do'stlar. Ushbu avtomashinamiz. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 13.000 kami bor. Narxsanasi 10 da atrofida bitkizib boramizmi dangaliga aka? Kelishorsan telefon qilaveringlar, kelishib olamiz deyapti. Buni bo'lib berish variant yo'liga ham kelishamizmi? Telefon qilaveringlar, kelishib olishimiz mumkin ekan do'stlar. Boshqa mashinaga devolargachi. Kelishiladimi? Kelishiladi. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersin akajon. Sog' bo'lasizlar. Bava so'ragan obunachilarimiz uchun mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz. BMW so'ragan obunachilarimiz uchun mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz BMW avtomashinasi ishqvozlari uchun. Xo'p, holat ideal holatda. Polnisti hozir ma'lumotini to'liq bilib berishga harakat qilaman do'stlar. O'sha orzuyimizdagi, ya'ni GTA o'yini o'ynaganimizda juda ham shakarli mashina do'stlar. Aka, buni yili qancha dedingiz? 2008-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 310.000 kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Mana oyna ko'targichlarimiz, o boshliqlar mini yuragan. Xo'p, aerobaklarimiz. Bu yerda ham aerobaklar bor ekan. Hozir bonusdi ko'rinishlarini bilamiz do'stlar. Orqada sensorli datchiklarimiz, mana shildiklarimiz, nomeri ham bir xil. Oformeniya bo'laveradimi? Gradiyaveringiz bo'laveradi, xudo xolasa. Necha obyom motor? 4. 4. Aha. Xo'p, desak mana ichki holatlari. Bu yerda xohlagan linalarimiz, sijinalarimiz, porfiriy koja. Bo'lganda ham old orqasini ochib berasiz aka. Adashmasam 10 tana atrofida ayrab aka bunda. Shunaqa. Oldini bitta ko'rib olaylik. Aha. Motor rasxod? Yo'q. Ochilmagan motor. Behijolat. Kraskasi? Top-toza. Top-toza. Petnorex topka yo'q. Narxini qancha so'ralyapti? 16.000. 16.000 kami bor. Aka, narxsanasi 12 ning atrofida bitib qoladimi? Dangali odam inson bo'lgan. Kelaveringlar do'stlar, kelishtirib beramiz deyapti. Buni bo'lib berish varianti ham bormi aka? Yo'q aka. Variantga imkoniyati yo'q. Jindepinda yetmay qolsa ajdanaga imkoniyati bormi? Pulimizni yig'ishtirguncha. Imkoniyati bor ekan. Boshqa mashinaga devolargachi, barterga. Kelishiladi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersin akajon. Sog' bo'lasizlar. Undan aka. Gapiraverasiz bemalol. Shu 19 bo'lsa, akancha tilla, mashina toza. Behijolat, xudo xolasa. Eshitib olmoqlar. Avvalo. Mazza qilib minaylik do'stlar. Xudo xolasa niyat qilgan insonlar bo'lsa, videoda o'tkazmasdan dam olishga ko'ramiz, xudo xolasa. Bunisini ham ko'rsatib o'tamiz. Nissan avtomashinasi. Aka, bu nechinchi yil? 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Nomeri ham chiroyli, oformeniyaga imkoniyati bor. Xo'p. Yurgani qancha? 160.000 kilometr yurgan. Kraskasi? Kraskasi mashta petnosi bor. Mashta petnosi bor. 17 litr dyumda diskalarimiz ushbu avtomashinamizda. Xo'p, malushni svetda. O. Axlajdinalari bor ekan do'stlar, mana sijinalarimiz. Axlajdinalari bor. Ya'ni o'tirsangiz, kalitni yoqishingiz bilan o'zingizga moslashadi. Avtomat korobka, mana aerobaklarimiz. A, paladanmi tom?
Tak, orqa oldini bitta ko'rib olsak, bu yerda qo'shimcha funksiyalarimiz ham bor ekan. Orqasini ochib bersak, oldini ham ko'ramiz. Avtomat korobka bo'lganda ham mana Nissan. Deganda tak. Xo'p. Petno rektopka yo'q, ha? Petnosi oldida jinnak bor ekan. Mana orqalarimiz. Tayini ko'rsatish hojati yo'q. Kraskasi toza deyilyapti. Ushbu avtomashinamizni mana V-obrazli motor ekan. V-obrazli. Tak. Oldini bitta ko'rib olsak, bu yerdan piyolarimizni yuvish imkoniyati bor. Oldini bitta ko'rib olaylik, aka. Bitta ochaylik. İki litrli mi bu? 2,5. Ha, 2,5'lik. 2,5 V6. V6, 2,5'lik. Hop, mana dostlar, V6 şildiklerimiz, kondisioner, ABS sistemi, rullarımız, elektronika. Elektronika rasxotda rasxot yok. Danni'da kaç içi yaptı? 9,5. 9,5. Şaharda içi de? Şahar içi de 9,5. Aha. Danni'da? Danni'ye geçti, cruise yoksa 8 litre gitti. Oo, ana. Komfort, xudo olsun. Ha, qancha bosgan sari? Stop ustun. Aha. Yoqsiz ko'p yedi. Aha, bo'ldi. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? Narxi 17 ming. 17 ming kami bor. Realni olayotgan insonlar bo'lsa, yo'lda qilib berasiz, xudo olsa. Qilib berilayotgan boshqa mashinaga barchaga imkoniyati? Kelishlaveradi. Devorlarga ham imkoniyati bor. Bo'lib berish varianti yo'ligacha. Faqat naqd pul. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersin akajon. Sog' bo'lasizlar. Inamarka so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, birinchi qismga inamarkalardan boshladik. Ko'ringlarchi, ushbu avtomashinamiz ideal holatda 2015-yilda ishlab chiqarilgan, yetarli xrom detallari ishlatilgan. Yurgani qancha aka buni? 38 ming. Ha, 34 ming kilometr yurgan ekan. Mana sidina axlajdeniyalarimiz, mana koja sidinamiz. Voy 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 voy. Judayam boshqacha komfortu do'stlar. Mana. Faqat maza qilib ko'ramiz do'stlar. Orqa bagajnikimiz. Qani. Qani, ana orqasi ham ochildi, xudo xolasa. Orqasi ham ochildi, tonirovka urilgan. Shu avtomashinamizga kraskasi toza. Aka. Kraskasi toza. Xo'p. Sensor nidachilarimiz orqada 360 gradusmi? Kameralarımız 360 gradus. Hop, yine de haberiniz verilmedi mi? Bir Afarmeniya mı? Afarmeniya. Bu ne çabı omliydi ki? Dvigatel. Oha, 6 turbo ayken dostlar. 6 turbo. Uşbu hafta maşinamız. Bana, ondan görünüşleri. Hop, desek. Bana bu tamamen görünüşleri. Kraskası toza değil yaptı. Aka, bunun narxini qancha so'rayapti? 38 ming kami bor. Xo'p, buni boshqa mashinaga barterga ham kelishamizmi? Yo'q, bo'lib berish varianti yo'ligacha. Faqat naqd pulga kelishlar ekan, bank orqali bunga bank beradi. Yashilcho kelishaveramiz bunga. Aka. Farqi yo'q. Pul bo'lsa bo'ldi, kelishaverar ekan do'stlar. Navbatdagi avtomashinalarni ko'rsatamiz, faqat inamarkalar ko'rsatamiz bugun. Xudo xolasa, chiroyli video rolik bo'ladi degan umiddaman. Sog' bo'lasizlar aka, bozorlaringni bersin.